Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan juda ham mazali chiqadigan vitaminlarga boy bo'lgan ko'k somsalarni uy sharoitida tayyorlab ko'ramiz. Xuddi tandirda yopilgandek chiqadi, juda ham mazali va qarsildoq. Tuzli suvga ilangan unni solib, o'rtacha yumshoqlikda xamir qorib olamiz. Xamirni tindirishga qo'yamiz. Ora-orada qayirib mushlab turish esingizdan chiqmasin. Ismaloqlarimizni yaxshilab yuvib, to'g'rab olamiz. Ketidan kubik shaklda to'g'ralgan piyozlarni solib, sariyog' va tuz solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Tingan xamirimizni bitta qotda va kichkina zuvalachalarga bo'lib chiqamiz. Kichikroq zuvalalarni xuddi shunaqa dumaloq shaklda yoyib olamiz. Yarim qismiga ko'katdan solib, yarim tarafini yopib, yarim oy shaklda qilib tugib olamiz. Chetlarini qo'limiz yordamida yaxshilab yopishtirib olamiz. Xamirimizning katta qismini esa yuqoriroq qilib yoyib olamiz. Xuddi mantiqa keskandaqa qilib, kvadrat shaklida kesib olamiz. O'rtasiga ko'katdan solib, konvert shaklida tugib chiqamiz. Tayyor bo'lgan ko'k somsalarimizni listga joylab chiqamiz va avvaldan qizdirib olingan duxovkaga 15 yoki 20 minutga qo'yib olamiz. Bu duxovkangizni qanchalik qiziganiga bog'liq. Pishib chiqqandan so'ng qo'limiz yordamida suv sepamiz. Qolgan ko'k somsalarimizni ham xuddi shu tariqa pishirib olamiz. Qarsildoq va juda ham mazali bo'lgan ko'k somsalarimiz tayyor.